Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Jamol Yaxshiboyev Dodiq TV kanalidan. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Azizlar, bugun sizlar bilan biz yangi telefondan akkaunt ochishni o'rganamiz. Ya'ni o'zbekchasiga Google hisob ochishni o'rganamiz. Buning uchun bizga avvalo emailga kirishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda Google Chrome email. Emailga kiramiz. Emailga kirganimizda menda akkaunt bor, chunki men oldin akkaunt ishlatganman, chunki telefonim olgan paytim ochganman. Sizda akkaunt bo'lmaganlik sababi akkaunt ochish davavut akkaunt chiqadi. Davavut akkauntni bosasiz. Keyin akkauntni qaysi soha bo'yicha ochasiz, masalan, Google orqali ochasiz. Google'ga kirgan paytingiz sizdan telefon yangi payti bo'lgan payti bu narsalar so'ramaydi, proverkani ham so'ramaydi. Grafik chiziqni ham so'ramaydi. O'shaning uchun hozir menda so'rab turibdi. Atmichatga qolib, sizdan o'tkazib yuboraman. Keyin video davomida kuzatib borsangiz, bu yerda agar sizning eski telefoningiz bo'lsa, bu yerga email pochtangizni kiritib, parolingizni terib kirsangiz bo'ladi. Telefon yangi akkaunt ochsangiz, u kodlarni, parollarni bilmasangiz, sizdat akkauntni bosasiz. Sizdat akkaunt bosganda Dilya Sibiya, Dilya Upravleniye biznesi. Siz o'zingiz uchun Dilya Sibiyani bosasiz. Sizga men bundan-da yaxshiroq videolarda yanada ko'rsatib borishim uchun bizning kanalga podpisatsiya va like tugmasini bosishni, kolokonchikni bosib qo'yishni unutmang. Yangi chiqargan videolarimiz sizga hammadan birinchi borishini istasangiz. Endi mavzuga qaytsak, imya so'zini bosasiz. Imyaga deylik o'zingizni ism familiyangizni yozasiz. Masalan, hammaniki har xil ismi, familiyasi. Bu yerda men yozishim mumkin Jamol. Familiya Yaxshiboyev. Daleni bosamiz. Endi tug'ilgan yil, sana. Ukajite svoyi data rojdeniya i pol. Siz tug'ilgan yilingiz va jinsingizni ko'rsating deb. Tug'ilgan chislangiz, birinchi din, tug'ilgan chisla deylik. 12 fevral 2001 yil yozaylik. Bu endi masalan deb yozayapman, men hamma ma'lumotlar noto'g'ri, o'shaning uchun kiritmayman sizi. Deylik jinsingiz pol mujski. Daleni bosasiz. Daleni bosganda bu yerda menga variantlar chiqyapti. Jamol Yaxshiboyev 75 kichikcha gmail.com, Jamol Yaxshiboyev Jamol 5 kichikcha gmail.com yoki sizdat o'zingiz uchun yangi. O'zimiz uchun yangi bosishni tanlaymizda, bu yerga deylik yozamiz. Jamol 2001 kichikcha gmail.com daleni bosamiz. Bu yerda o'sha dalnida email bor ekan. Demak, bu yerga 2001 orqasidan yaxshi degan so'zni qo'ysak, menimcha yo'q chiqadi. Agar mana yo'q chiqdi. Endi bu yerga parol kiritish kerak. Parolga hamma uchun o'zingiz uchun eslab qolish uchun yaxshi xotirada qolish uchun 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e sizning Jamol so'zini qo'ysangiz, o'zingiz eslab qolishingizga yaxshi bo'ladi. Xohlasangiz boshqa sifrdan qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda ochildi. Bu yerga so'rab turdi davavit nomer telefoni. Davavit nomerni bossangiz, telefon nomer qo'shsangiz bo'ladi. Propustitni bossangiz o'tkazib yuborasiz. Men propustitni bosaman, chunki menda akkaunt bor. Endi daleni bosaman. Mana bu yerda men email bilan shartnoma yerda o'qigan holatda saglasini bo'lib shartnomasiga ko'naman. Kontrol qiladi meni. Bu yerda kontrol deyilgan danim. Sizni Google dagi zapisingizni, ya'ni hisob raqamingizni, hisobingizni tekshiradi. Qirnimayu qabul qilaman Google ning shartlariga. Mana endi men bizga ochildi. Jamol 2001.
22:35. Mana Google'dan haber geldi. Komanda Google'dan. Hammaga yoqimli tomosha, kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Rahmat hammaga.